Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda u like'larini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Vitaliy Levchenko boshchiligidagi Neftchi jamoasi yuzaga kelgan kichik tanaffusdan unumli foydalanish maqsadida ikki nazorat uchrashuvini rejalashtirib, ularga puxta tayyorgarlik ko'rmoqda. 14-iyunda Qirg'iziston Respublikasining Olimpik terma jamoasi Neftchining mehmoni bo'ladi. 18-iyunda esa Yo'lbarslar Toshkentda amaldagi chempion Paxtakor bilan o'rtoqlik uchrashuvini o'tkazadi. Sug'diyona Bunyodkorga rasmiy xat bilan murojaat qildi. Jizzax klubi qaldirg'ochlar safida o'yin amaliyoti olmayotgan bir qancha o'yinchilarning transfer narxi bilan qiziqyapti. Ivan Boskovich 2-chi davrada o'zi iqtidorli deb bilgan sobiq shogirdlarining xizmatidan foydalanadi. Bu yili ko'pchilikni hayron qoldirayotgan Andijon 2-chi davra oldidan o'z tarkibida bir qator o'zgarishlar qilishi kutilyapti. Murabbiylar shtabi kutilgan effektni bermayotgan hujumchilar Bobur Farhodov va Shahboz Erkinovlar bilan xayrlashmoqchi. Shuningdek, legionerlardan biriga javob beriladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Milliy bomdan uzoqlashmang. Siz kutgan va bilishni xohlagan ma'lumotlar hali oldinda. Sog' va salomat bo'ling.